Esselamu Aleyküm, hürmetli talebeler. Aldığımız dersimizde sizlerle tabii, texniki ve ekoloji hususiyetli favqulodda vaziyatlarının kelib chiqish sebepleri, ularının ta'sir doiralarini keltirayotgan zararları, hamda fuqaro muhofazasi tuzilmalari harakatları doğrusunda, yani qaruvchilar, tiklovchilar, oqibatni bartaraf etuvchilar harakatlari to'g'risida gaplashganmiz. Bugungi mavzuyimiz zamonaviy qirg'in qurollari bo'lib, bular ham aholiga, insoniyatga katta shikast, zararlarni keltiruvchi qurollar hisoblanadi. Qirg'in qurollar deganimizda ko'p miqyosda vayronagarchilikni olib keluvchi va yo'q qilish uchun mo'ljallangan qurollar tushuniladi. Ular qatoriga yadroviy, kimyoviy, biologik, nurli neytron, termoyadro qurollari kiradi. Bular nafaqat insoniyat balki atrof muhitni va kiyim kechak bormi, predmet narsalarni shikastlantiradi. Endi bularni zararlash darajasi qurolning xususiyatiga bog'liq. Kimyoviy qurollar ta'sir etgan jamiki mavjudotlar, narsalar zaharlanib, u oldingi holatiga aylanmaydigan holatga tushib qoladi. Buni zaharlanish deymiz. Endi biologik qurollar orqali tirik mavjudotlarda har xil kasalliklarni tarqalishi va jonli zotlarga ta'sir etishi muvofiq bo'lib, ular shu ishi bilan maqsadga erishiladi. Nurli qurollar ta'sir etish xususiyati asosan termomexanik ta'sirga asoslanib, ularni dastasi nishonga urilganda ular yo suyulishi mumkin yoki parlanishi mumkin. Endi mana bu kimyoviy qurollarni shikastlash xususiyatiga ko'ra bir ko'rib chiqsak, mana birinchisi bu asabni falas qiluvchi. Bunga zamin, zorin, VX preparatlari ta'sir etadi. Zamin zaman, zamin zarif bu eskidan ma'lum. Mana bu VX bo'lsa, bu 30-40 yillar atrofida paydo bo'ldi. Bundan tashqari teriga zaharlovchilar bor, ta'sir etuvchi. Bularga iprit yoki azotli iprit kiradi. Preparatlar qo'llaniladi. Endi umumiy zaharlovchisi bor. Bu sivit kislotasi. Yoki xlorsion. Bo'g'uvchilar bor. Bularga fosfen va difosfen preparatlari qo'llaniladi. Shularga o'xshab yana qaltiratuvchilari bor. Bunga adamsit, xlorsetapenon preparatlari qo'llaniladi. Va oxiri hozirgi juda ko'p tarqalayotgan ruhiyatga ta'sir etuvchilar bor. Ularga BZ va DSD degan preparatlar qo'llaniladi. Ko'pincha bularni ruschasi aytganda melital, ya'ni odamni o'ldirmaydigan, lekin shikastlanish bor. Ruhiyatini buzuvchi, ulardan ba'zi bir ma'lumotlarni olish uchun mo'ljallanadi. Ma'lum holatda
u o'zi hamma ma'lumotlarni berib qo'yganini bilmaydi inson. Mana shundan foydalanadi. Bularning orasida har xil plakatlar ham bo'lishi mumkin, radio yozuvlar bo'lishi mumkin va ba'zi bir o'zini yo'qotib qo'yib, ma'lum bir vaqtdan keyin o'ziga keltirib ma'lumotlarni to'liq yozib beradigan, og'zaki aytib beradigan mana shunaqa holat aytiladi. Endi biologik qurollar odamlarni ham, qishloq xo'jalik hayvonlarini ham, ekinlar, o'simliklarga va ba'zi bir harbiy materiallarga ham ta'sir etib zarar keltirishi mumkin. Bularni kasallik tarqatuvchi viruslar, bakteriyalar, zamburug'lar shular orqali maqsadga erishishi mumkin. Yetkazish vositasi bo'lib aviatsiya bombasi orqali kasetalar, konteynerlar, changlatuvchi jihozlar va raketalarni jangovar qismi, ya'ni boyvoy galovkaga deydi o'rchasiga, shunga o'rnatilgan bo'lib, ma'lum masofaga yetkazilishi mumkin. Endi bundan tashqari oddiy odam o'zini badaniga ham ko'tarib olib borishi mumkin. Endi biologik vositalar favqulodda epidemiologik, epizootik, epifitootik vaziyatlarni keltirib chiqarish mumkin. Endi bu yerda epidemiya degan so'z tushunasiz. Bu odam insonlarga yuqumli kasallarni tarqatuvchi vosita hisoblanadi. Epizootik bo'lsa bu hayvonot dunyosiga kelgan kasallar, yuqumli kasallar. Epifitotik deganimiz endi fiton so'zidan olingan, ya'ni o'simlik dunyosiga yetkazilgan zararlanish deb tushuniladi. Endi shunday holatlarda aytish mumkinki, bularni zararlanish darajasi ortib ketadigan bo'lsa, bu zonalar o'ralib olinadi. U yoqqa tashqaridan odamlar kiritilmaydi yoki u yerdan tashqariga chiqarilmaydi. Bunaqani endi o'sha hokim e'lon qilishi mumkin, lekin uni chegarasiga qatta bo'lsa, bu favqulodda vaziyat davlat tizimini boshlig'i, bosh ministr e'lon qilishi mumkin. Bosh vazir e'lon qilishi mumkin. Rahmat. Endi yadroviy portlashga kelsak, bu juda katta zarar keltiruvchi qurol bo'lib, uning ta'siri asosan zarbali to'lqinni mexanik energiyasiga bog'liq. Keyingisi yorug'lik nurini kuydirish kuchiga bog'liq. Radiatsiya nuri bor va radioaktiv zaharlanish nurlariga bo'linadi. Endi shu havoda, agar misol uchun havoda yadro quroli portlaganini olsak, uning energiyasi nimalarga bo'linadi desak, 50%gacha zarbali to'lqinni hosil qilish uchun sarf bo'lyapti. Nurli yorug'lik 30dan 40%gacha bo'ladi. Radioaktiv nurlanish 15% atrofida foizda va o'tuvchi yoki o'zbekchasiga singuvchi ruchasiga aytiladi pronikayuvchi. Bu radiatsiya 5-7% tashkil qiladi. Lekin shu o'tuvchi radiatsiya odamga qattiq ta'sir etib,
halkımızda oqqon degan kasallikni olib kelish ehtimoli bor. Buni 4ta darajasi bor. Birinchisi darajasi yengil aytiladi. Bunda nurlanish 100 teri 200 radiatsiya. İngilizce sizde var bir radiyasyon 0.95 rengin gittiğinde olunca. Bunu yaşarın devre 2-3 hafta buluşuyor. Şundan sonra insanlı halatı boşası yok geledi. Baş ağrısı yok gelişi mümkün. Nefes sıkılışı mümkün. Tez tez terlep duruşu yok geledi ve harorat ko'tariladi. İştaha ham bo'g'ilishi mumkin. Bunda qondagi leukotsitlar soni pasayadi. Pasayadi. Lekin bu birinchi daraja, yengil daraja dedik. Aktiv davolansa bir oylarda tuzalib ketishi mumkin. İkinci ortaça derece 200'den 400 radiyasyonu için bulup yaşarın devri bir hafta 10 gün atraflarında bulundu. Sonra adamın umumi boşası, halatının boşası asab tizimini işten çıkışı, baş ağrışı, kalp kılınışı, içme sürülüşü, hararat kurtarılıp duruluşu ve kan tertibindeki leukotsitler 50%'dan artık kemik kesişine alıp gelişim. Lekin aktif davalansa, bir yarım iki ayda insan tuzalıp geçişi mümkün. Bunda davolanışda asosiy rol shundayki, eski qonni chiqarib tashlab, yangisini quyilsa va organizm qabul qilsa tuzalib ketadi. Lekin bunday nurlanishda 20% o'limga olib kelishi mumkin. Endi 3-chi daraja, og'ir daraja deymiz. Bunda radiatsiya 400'dan 600'gacha yetadi. Borada yashirin davri bir necha soat bo'ladi. Bir necha soatdan keyin insonning umumiy holati og'irlashadi. Kuchli bosh og'riydi. Qayt qildan, ya'ni qusiladi. Qonli ich surishi mumkin. Ayrim holatlarda odamni hushidan ketish holatlari bo'ladi. Va shilliq pardalardan qon chiqishi mumkin. Va qon tarkibida haligi leukotsitlar, eritrotsit, trombotsitlar miqdori juda tez kamayib ketadi. Odamning himoya imkoniyati pasayib ketadi. Va 50% o'lim bilan tugashi mumkin. Va nihoyat 4-chi og'ir, juda og'ir daraja bu 600 radiatsiyadan ortiq. Bunday nurlanish 100% o'lim bilan tugashi mumkin. Endi sizdan savol chiqishi mumkin. Bu nurlanishni ruxsat etilgan me'yorlari qanaqa? Bu ikki turi bor. Tinchlik davrida ruxsat etilgan me'yor bor va vaziyat, favqulodda vaziyat bo'lgan paytda me'yor bor. Mana tinchlik vaqtini ko'rsak,
Birincisi, daima nur bilen bağlı bo'lgan ishlar. Bunga nima kiradi? Atom elektr stansiyasi, suv osti kemalari va uran shunga o'xshagan rudalarni qazish konlarida bir yilda ishlovchilar uchun 5 radiatsiya me'yor deyilyapti. Menimcha bu kamroq, ko'proq bo'lsa kerak deb o'ylayman. İkincisi, şu AES'lerde avariya akıbetlerini tüketişti. Miyarı belgelenilen 25 radiyatçı. Diyen kameradı koyuyorlar. Çünkü Çernobil'de ve Japonya'daki Fukushima'da insanlar kopra aldı. Bundan ne haberim var. Ve şimdi bu dışına kadar miyar kursatılıyordu. Şimdi umumun afalı için hiçbir kayıtta bir yılda 0.5 radiyatçı. Yani optik nuridan olishi mumkin. Shunda tushuniladi. Optik nurida ham bor. Alfa nurlar bor. Endi avariya oqibatlarini tugash vaqti 25 radiatsiyani dedi. Endi favqulodda vaziyatlar davrida qanaqa? 50 radiatsiyani 4 sutkagacha. Bir oyda esa 100 radiatsiya. 3 oyda esa 200 radiatsiya. 1 yilda esa 300 radiatsiya me'yor deb qabul qilingan. Endi shu radioaktiv zaharlanish zonalari bor. A, B, V, G. A zonasida endi mo'tadil, ya'ni doimiy deb tushuniladi. Mo'tadil zaharlanish zonasi. Şu zonanın çiftki kısmı da bir saat ötkende 8 radiyatı saatini teşkil etse 10 saatten gidin o saatte 0.5 radiyatı drop saat geçiyor. Oldu. Nege münakadigen savaş sizden doğrusu mümkün. Bunda şamalını yönelişine bağlı kuva terkalip gitmiş. Halatı da. Bağlı kuvada. Bu halatta İşler şu zonada toktatılmaydı. B zonada, bunu yani küçük zaharlanış zonası gibi açsak, taşkı çigarada bir saatten iki gün 240 radiyatı saat. 10 saatten iki gün şu zonanın özü de, bu 15 radiyatı saati geçişip oladı. Onda İşler 3-4 sütkaga toktatiladi. Şimdi keyingi zonani olsangiz, xavfli zaharlanish zonasi deyiladi. Uning tashqi chegarasida 1 soatdan keyin 800. Juda katta radiatsiya soat. Endi shu yerda ham 10 soatdan keyin 52 tushadi. Endi bu yerda ishlar toktatiladi. Ma'lum vaqtgacha. Va ishchi va xizmatchilar boshpanalarga, ya'ni u bejishlar deydi o'shasiga yoki panagohlarga evakuatsiya qilinadi, ya'ni ko'chiriladi. Himoya vositalari bular uchun ham bor. Lekin afsuski men sizlarga aytaman, Chernobildagi bo'lgan avariyada shu yerda ishchilarni ishlovchilar, xizmatchilarni o'zida katta dozalarni olishdi. Himoya vositasi praktik bo'lmagan desa ham bo'ladi. Yaxshi, mana shu vertolyotdan kelib rasmga kinoga olayotgan odamlarga ham radiatsiya borgan ekan. Shular to'g'risida ham ma'lumotlarni olganmiz. Endi shunaqa ozgina kamchiliklar bo'lgan. Hozir endi bunda juda qattiq o'tiriladi. Siz bilasiz, O'zbekistonda ham atom elektr stansiyasi qurilishi kerak. Bunga juda katta e'tibor berilyapti. Elektr energiyasi kerak. Endi chiqilib avariya bo'lmasin deb o'ylaymiz va ularni himoya vositalari boshpanalar parkovda ko'zda tutilgan bo'lsa kerak loyihada. Mana sizga aytiladigan ma'lumotlar shulardan iborat. Menga savollar bo'lsa, marhamat qiling.
Şimdi şu yadrovi patlayışlar bölmesin. Ekolojik hücumlayan bölmesin. Hazır özünüz görüp durursunuz. Hem güvenliğini bütün yer şehrinin türlü memleketleri de virüsler tarkatılıp anca adamlarını tarifese de düşük koydu. Bana şunlarda fazla karşı kuruşlar hiç yaptı. Devletimizde yan, Rusya'da yan, anca işler kalın baktı. Savalar bu mesela itibaren bir hiç uçak akı. Zoom. Şimdi ne yapacağız?